Anchadan beri bizni kuzatib borayotgan va qo'llab-quvvatlayotgan hurmatli obunachilarim, sizlarga kattakon rahmat aytmoqchiman. Sizlar tufayli shunday natijalarga erishyapmiz va yana bitta sizlarga ajoyib yangiligim bor. Agar siz bu imkoniyatni to'g'ri foydalansangiz, ajoyib sovg'alarga erishishingiz mumkin. Doston Stroy Telegram va Instagram kanaliga obuna bo'lasiz, yaqinlaringizni taklif qilasiz va Telegram kanalimizga ko'plab yaqinlaringizni qo'shsangiz, eng ko'p odam qo'shgan insonga bitta uyga lyustra yoki yotoqxonasi uchun bra, galogenlarni komplekt holda установка qilib beramiz. Mutlaqo bu hammasi bepul. Birinchi o'rinni olishga harakat qilinglar va ko'proq yaqinlaringizni taklif qiling. Instagram kanalimizga ham obuna bo'lish esdan chiqmasin. Ikkinchi va uchinchi o'rinlarga ham ajoyib sovg'alarimiz bor. Bizni kuzatishda davom eting. Eng so'nggi yangiliklar faqat bizda bo'ladi. Hammaga rahmat.